ko'pincha sport bilan shug'ullanaman. Men ofisda turishga kelishimga oldinda 2 yo'l bo'lgan. Ya men biznes boshlashim kerak va men ta'lim olishim kerak. Men biznesda emas, ta'limni tanlaganman. Shuning uchun men yaxshi deb bilganim data bo'lgan. Men bu yo'lda qiyinchiliklar balkana bilaman, hammasini tayyorman. Men datani 2 yil oldin kuzatishni boshlaganman. 2 yil oldin kuzatishni boshlaganman, biroq o'qishga kelishni orzu etganman, lekin menda mablag' bo'lmadi. Keyin harbiy xizmatga ketib qoldim, yana armon bo'lib qoldi. Keldim, ishsizlik menda nima bo'ldi, keyin shundan bir imkoniyat o'q qoldi. Pul va ta'lim, ikkisini biznes va ta'lim, ikkisidan birisini tanlagan yerga qoldi. Shunda men reyski o'ylanib o'tirmin, bilim tataqa. Mana fikrimni har doim ota-onam qo'llab-quvvatlaydi, lekin shu vaqtgacha ota-onam mendan norozi bo'lmagan. Men data o'quv markazini ta'lim dars berish jarayonidan yoqadi. Bizlar Mirzobekka shuni o'rgatadi, har bir talaba bilan shuni kirishib ketib biladi. Har birimizda shu oddiy individualni yondosib ta'lim beradilar. Shuning uchun zo'r. Jamoadoshlarim zo'r, hammasi yaxshi. Bir qiynalib qolsam agar o'sha ofis dasturlashimda agar bir bilmayman xato tik qo'ysam, shuni yordam berib turadilar. Undan bir-biridan qochish yo'q. Men motivatsiyani Elon Musk'dan olaman. Nima desa, u odam hech kim uddalab bilmaydi degan vajni uddalagan odam. Men hech qachon tuzmayman. Ya o'taman, ya o'rganaman. Dataga emasdan oldin berni boshqacha tafsir o'taman, beda hamma kashfiyotchilar yuridi o'qisa deb edi. U genimdan keyin u gapim xato ekan, u genilar yuridi ekan bedi. Bir genilarni tarlaydigan fabrika desam bo'ladi. Kelajakdagi maqsadim o'zimni shaxsiy biznesimni ochib, shuni rivojlantirish, O'zbekistondagi gigamon kompaniya aylantirish. Mana hayotdagi ishlarim bilim olishni yo'li ko'p. Qaysi yo'lni tanlashni o'zing qalatasan. O'qimaganman, chiqib ketganman darslardan. Hozir endi hayot shuni ko'rsatdi, o'qimasang hech kim bo'la olmaysan.